Gül hamda Romish mahalla fuqarolari yig'ini. Qo'qon tumanidan Istiqlol mahalla fuqarolari yig'ini. Bahovaddin Naqshband mahalla fuqarolari yig'ini. Oba cho'li mahalla fuqarolari yig'ini va Olot tumanidan Boston, Eski Olot va Jayxunobod mahalla fuqarolari yig'inlarini taklif etamiz. Shaxmat musobaqasi ishtirokchilari ham shohsupamizga taklif. Mahalla fuqarolar yig'inidan ishtirokchilarni taklif etamiz. Shofirkon tumanidan Nekishi, Joyrabot va Quyichuqurak mahalla fuqarolar yig'inlarini hamda Qorako'l tumanidan Quyi Yangi bozor, Malay Sheyx va Dorman mahalla fuqarolar yig'inlarini taklif etamiz. Qorol bozor tumanidan Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini, Cho'lquvar mahalla fuqarolar yig'ini, shuningdek Navbahor mahalla fuqarolar yig'indan kelgan ishtirokchilarimizni taklif etamiz. G'ijduvon tumanidan Gulistonobod, Pamoza va Qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inlarini barcha ishtirokchilarni shohsupamizga taklif etamiz. Bugungi tadbir mana shohidi bo'ldik. Juda ko'tarinki ruhda, ko'tarinki kayfiyatda o'tmoqda. Haqiqatan ham oxirgi 4 yilda hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan sportga beqiyos e'tibor qaratilmoqda. Haqiqatan ham mana oxirgi musobaqalarni hatto dunyo darajasidagi musobaqalarda ko'ryapmizki, O'zbekiston yoshlari, o'zbek o'g'lonlari, o'zbek sportchilari manaman degan jahonning sportchilari bilan bellashib, eng oliy, yuqori darajaga erishmoqdilar. Jumladan buxorolik sportchilarimiz ham mana kuni kecha boks musobaqalarida ikkita buxorolik sportchimiz eng oliy darajaga erishib yurtlariga qaytib kelishdi. Albatta, bugungi musobaqalar ham, bugungi mana bu tadbirlar ham mana shu hurmatli prezidentimizning siyosatlarini, sportga bo'lgan e'tiborlarini mahsuli deb bilaman. Albatta, bu sport musobaqalari barcha darajadagi rahbarlar, mana jumladan bugun Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyat boshqarmasini boshlig'ining Kubuga ham mana shu sportga bo'lgan e'tiborning yaqqol namunasi deb bilaman. Bugungi sport musobaqalarida ma'lumayman, sog'lik, do'stlik musobaqa qozondi. Ma'lumayman, bu musobaqalar kelgusida jahon taniydigan sportchilarni, buxorolik sportchilarni yaratadi, yetishtiradi. Mana shu o'tgan yilgi pandemiya sharoitida ham o'zimiz guvohi bo'ldik. Kim sport bilan shug'ullangan bo'lsa, qaysi fuqarolarimiz jismoniy faol bo'lgan bo'lsa, albatta bu baloni ta'siri kamroq bo'ldi. Shuning uchun men sizlarni viloyat hokimi sifatida yana bir bor sport bilan muntazam shug'ullanishga chaqiraman. Va o'z navbatida viloyat hokimi sifatida mana shu viloyatimizda sport inshootlari qurilishiga va keng jamoatchilikni sport bilan shug'ullanishga munosib sharoitlarni yaratib berishga ham o'z navbatida biz barcha choralarni ko'ramiz. Yana bir bor bugungi tadbir bilan hammalaringizni tabriklayman. Sog' bo'linglar. Bugun nafaqat respublikada, balki barcha tumanlarda ham, viloyatlarda ham sport bilan shug'ullanish uchun, aynan yoshlarimizning kelajagi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Demakki, shunday ekan, bugun biz yoshlar faqatgina mana shu imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda bo'sh vaqtlarimizni faqatgina maqsadli ishlarga, foydali ishlarga sarflamog'imiz lozim. Ziroki prezidentimiz tomonidan mana shunday bizlarga qaratilayotgan e'tibor albatta kelajakda o'z samarasini berishi shubhasiz. Shubhasiz. Azizlar, endigi so'z navbati Davlat xavfsizligi xizmati Buxoro viloyat boshqarmasi boshlig'i Alisher Erkayev Ro'zmurodovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum aziz yoshlar.
hurmatli tadbir ishtirokchilari. Hammangizni shu yerda ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan yoshlarimiz bandligini ta'minlash, ularni ijtimoiy himoya qilish va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida bir qator madaniy, ma'rifiy, ko'ngilochar va sport tadbirlari amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan bugun viloyatimiz yoshlari o'rtasida sportning mini futbol va shaxmat turlari bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi boshlig'i kubogi uchun musobaqalar yakuniga yetdi. Mini futbol bahslarida jami 4,5 mingga yaqin yoshlar ishtirok etdi. 13 ta shahar tumanlarda 39 ta jamoa, 312 nafar yoshlar g'olib va sovrindorlar qatorida o'rin olishdi. Musobaqalarning viloyat bosqichida Peshku tumanining Qoraqalpoq mahalla fuqarolari yig'ini, Shofirkon tumani Nikishi mahalla fuqarolari yig'ini, Buxoro shahar Bahovuddin Naqshband mahalla fuqarolari yig'ini, G'ijduvon tumani Gulistonobod mahalla fuqarolari yig'ini yoshlari shijoat ko'rsatishdi. Yakunda esa birinchi o'rinni Peshku tumani Qoraqalpoq mahalla fuqarolari yig'ini yoshlari, ikkinchi o'rinni İkinci oranını Şofirkon tumani Nikishi mahalla fuqarolar yig'ini yoshlari. Uchinchi oranını Buxoro shahri Bahovuddin Naqshband mahalla fuqarolar yig'ini yoshlari qo'lga kiritishdi. Birinchi oranını olgan jamoa endi respublika bosqichida viloyatimiz sharafini himoya qiladi. Ularga kuch, g'ayrat va shijoat tilab qolamiz. Umid qilamizki ular respublikada ham birinchi o'rinni qo'lga kiritib qaytishadi. Shuningdek, imkoniyati cheklangan yoshlar o'rtasida shaxmat bo'yicha musobaqalar ham o'z yakuniga yetdi. Bunda 4 ta alohida guruhlarda 39 nafar imkoniyati cheklangan yoshlar ishtirok etishdi. Natijaga ko'ra 12 nafar yoshlarimiz g'olib va sovrindorlar qatoridan joy olishdi. Shu fursatdan foydalanib hakamlarimizga musobaqani tashkil etishda yordam qilgan viloyat hamda tuman, shahar hokimliklari, xususan viloyatimiz hokimi Botir Kamilovichga, hokim o'rinbosari Botir aka Shahriyarovga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. G'oliblar va sovrindorlarni Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati harbiy xizmatchilari nomidan ham tabriklayman. O'qish va ishlaringizda omad yor bo'lsin. Kelgusida jamiyat uchun yetuk insonlar bo'lib yetishingizni tilab qolaman. Samimiy tilaklaringiz uchun va yangidan yangi motivatsiya uchun kuch g'ayrat ulashganingiz uchun sizga ham tashakkur bildiramiz, Alisher Ro'zmatovich. Va endigi navbatni boya aytib o'tganlaridek, shaxmat sporti turi bo'yicha yoshlar o'rtasida Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi boshlig'i kubogi viloyat bosqichi faxriy g'oliblarini taqdirlasak ham bo'ladi. Taqdirlash uchun Buxoro viloyat hokimi Zaripov Botir Komilovich hamda Buxoro viloyati Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i Erkayev Alisher Ro'zimuratovichlarni taklif etamiz. Barcha g'oliblarni, imkoniyati cheklangan eshitish va gapirishdan nuqsoni bo'lgan erkaklar o'rtasida 3-chi o'rin Aslonov Ahmad G'ani o'g'li Jondor tumani. Ikkinchi o'rin Said Murotov Hoji Akbar Salim o'g'li Buxoro shahar. Va birinchi o'rin G'ulomov Ahliddin Yoqubovich Kogon tumani. Baho
sovg'alarni Buxoro viloyat hokimi Zaripov Botir Komilovich hamda Buxoro viloyati davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i Erkayev Alisher Ro'zimuratovichlar taqdirlaydilar. Ertangi kuningiz va kelajakdagi orzularingiz sari qadam tashlash uchun eng zo'r motivatsiya. G'oliblarimizni olqishlaymiz. Navbatdagi taqdirlanuvchilarimiz. Ko'rishda olqishlab turamiz. Kelgusi o'qish va ishlaringizda omad va zafarlar yor bo'lsin. Keyingi ishtirokchimiz 2-o'rin sohibi Aloxiddin Ibodov Anvar o'g'li G'ijduvon tumanidan tashrif buyurganlar. Ajoyib daqiqalar ayni damda barchamizni qalbimizni ulkan hayajonlar egallamoqda. Yoshlarimizni omadini bersin deymiz. Birinchi o'rinni e'lon qilamiz. Xurshid Zaripov Shavkatovich, Buxoro shahar. Olqishlab qo'yamiz chempionimizni. Xurshid Alohiddin Abdumarov, barakalla sizlarga. Ofarin yoshlarimiz. Navbatdagi g'oliblarimizni e'lon qilamiz. Demak, Faridaxon, nafaqat o'g'il bola erkaklarimiz, balki ayollarimiz ham e'tibordan chetda qolishmagan. Ko'rishdan ham o'zlarini bilim va qobiliyatlarini, iste'dodlarini namoyish etishyaptiki, aynan mana shu qobiliyat oldida biz ham hayratdamiz. Bugun ayollarimizga, qizlarimizga ko'rsatilayotgan e'tibor va ehtiromdan mamnunmiz. Eng qizig'i, qizlarimiz, ayollarimiz ham chetda qolishmaydi, jim o'tirishmagan. Davom etamiz 2-o'rinni. Nuriddinova Sabina Juma qizi, Buxoro shahar. Olqishlaringiz, yigitlar. Demak, 1-o'rin. Maqsudova Mohigul Muxtor qizi, Shofirkon tumani. Guldiroz olqishlab kutib olamiz. Yigitlar eshitilmayapti. Ana shunday shijoatda yigitlardan qolishmaydigan darajada serg'ayrat va ser harakat ushbu qizlarimiz kelajakda umid qilamizki porloq kelajakni yaratib berishadi. Ha, to'g'ri aytasiz va aynan shofirkonliklar qizlar uchun, aynan shu ayollar uchun har qancha faxr etsalar arzigulik. Navbatdagi g'oliblarimizni e'lon qilamiz. Imkoniyati cheklangan yoshlar o'rtasida qo'shimcha yo'nalishlar bo'yicha 3-o'rin sohibi G'olib Husniddinov Husniddin o'g'li Buxoro shahardan tajrib buyurganlar. Ofarin muborak bo'lsin. 2-o'rin sohibini e'lon qilamiz. Ochilbek To'raqulov Jamshidovich Kogon shahardan. O'rin sohibi Umidjon Jurayev Shavqatdan o'g'li Shofirkon tumani bu ham.
shofirkonliklar oldinda nazarimda. Lekin negadir olqishlari orqada qolyapti shekilli, eshitilmayapti. Umidli yoshlarimiz ertangi kelajagimizdir. Ana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlar ekanmiz. Eng avvalambor muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, Buxoro viloyati hokimiga, Buxoro viloyati davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'iga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyat boshqarmasi boshlig'i kubogi tuman shahar bosqichi faxriy g'oliblarni tantanali taqdirlash marosimi. Demak, Faridaxon ijozatingiz bilan diqqatimiz va sahnamiz, shohsupamiz markaziga dastlab 3-chi o'rinlarni taklif etsak. Demak, Buxoro shahar Bog'dasht mahalla fuqarolar yig'ini 3-chi o'rin. Uchinchi o'rin ham o'rin, lekin qarsaklarni eshitmayapmiz azizlar. Shuningdek, uchinchi o'rin Qo'qon shahar Buxoroi Sharif mahalla fuqarolar yig'ini. Marhamat. Demak, reglamentimiz bo'yicha iloji boricha sportchilarimiz vakillar tashrif buyurishsin, vaqtimizni tejagan bo'lardik. Barchaga Buxoro viloyati hokimi Zaripov Botir Komilovich hamda Buxoro viloyati davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i Erkayev Alisher Urozi Muratovichlar taqdirlaydilar. Qarang, yoshlarga qancha imkoniyatlar, Suhrob. Bugun yildan yilga mana shu e'tibor ko'payyaptiki, kamayotgani yo'q. Bugun mana shu imkoniyatlardan yoshlarimiz faqatgina oqilona foydalanishlari kerak. Va albatta ularning orzulari osmon bo'ladi va albatta ularning orzulari ijobat bo'ladi. Demak, keyingi 3-chi o'rin sohibi Buxoro tuman Tekcha mahalla fuqarolar yig'ini. G'olib jamoalar, barcha ishtirokchilar, chempionlarimizni, g'oliblarni, sovrindorlarni olqishlab turishda davom etamiz. Galdagi g'olib jamoa Vobkent tumani Ko'l Xatib mahalla fuqarolar yig'ini jamoasi. G'oliblarni taqdirlashgandan so'ng iltimos qilamiz barcha sovrindor jamoalar, g'olib ishtirokchilar galma-galdan o'z o'rnimizni shohsupadan egallaymiz. Tayyorlanib tursin Jondor tumani Romish mahalla fuqarolar yig'ini. Thank you.
qilamiz, hurmatli sportchilar, vaqtimizdan unumli foydalanaylik. Hayajonli daqiqalar hali ortaga taklif etiladi. Taklif etamiz, Shohurkon tuman, Quyichqurak mahalla fuqarolar yig'inidan jamoa, marhamat. Tayyorlanib tursin, Qorovul bozor tuman, Navbahor. Ikkinchi o'rinni egallagan g'oliblarga Buxoro tayyorlanib tursin, Kogon shahar Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini. Eslatib o'tamiz aziz sportchilar, davramizga va tadbirimizga tashrif buyurgan blogerlar va televideniya xodimlari, aziz muxlislar, dasturimiz so'ngidan mushakbozlik bazmi bo'ladi, shu sabab qo'rqib ketmasligingiz uchun sizlarni ogohlantirishga izin bergaysiz. Ana endi bugungi kunimizning eng yorqin, eng shijoatli, eng bahslarga boy va sher hayajon o'tgan to'rtta jamoasini shohsupamizga taklif etamiz. Buxoro shahar Bahovaddin Naqshband mahalla fuqarolar yig'ini. Beshko tuman Qoraqalpoq mahalla fuqarolar yig'ini. Shohurkon tuman Nekishi mahalla fuqarolar yig'ini. Hamda G'ijduvon tuman Gulistonobod mahalla fuqarolar yig'ini jamoasi. G'oliblarimizni olqishlab qo'yamiz yigitlar. Eshko eshitilmayapti. Umid qilamiz, respublika bahslarida ham, respublika chempionatida ham munosib ona shahrimiz sharafini himoya qilasizlar. O'zbekiston kelajagi sizday pahlavon, sizday serg'ayrat va aqlli yoshlar qo'lida. Yoshlar bizning faxrimiz, yoshlar bizning quvonchimiz. Yoshlar faqatgina baxtli kelajak sohiblaridir. Minbarda turgan, mana shu shaxsda turgan yoshlarimizni o'zlaridan ham ko'ra ota-onalari qanchalik shodlansa kerak, to'g'rimi? Albatta, bunday kunlarda shohsupaga chiqishning o'zi bo'lmaydi albatta. Tuman, shahar, viloyat bosqichigacha yetib kelguncha boya aytib o'tganimizdek 4,5 mingga yaqin ishtirokchilar orasidan eng saralari, eng zo'rlari, eng ildamlari bugun shohsupamizda o'z o'rinlarini munosib egallab o'tirishdi. Ayni hayajonli daqiqalar esa ayni paytda tarix sahifalariga muhrlanmoqda. Ommaviy axborot vositalari erta tongdanoq buni jamoaga xalqqa e'lon qilishadi va mana shu shodliklar yanada qalblarga shodlik ulashaveradi. Yana bir bor g'oliblarga esdalik qimmatbaho sovg'alarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tyapti. Barcha g'oliblarimiz munosib taqdirlanmoqda degan umiddamiz. Bu shunchaki kelajak uchun qo'yilgan ilk qadam deb qabul qilasiz. Albatta, juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bugun nafaqat sport bayrami, balki do'stlik g'alaba qilgan kun. Bugun qanchadan qancha yoshlarimiz ham tajriba almashdilar, ham o'zlari uchun do'stlar orttirdilar deya ayta olamiz. Qolaversa,
ikki avlod, ya'ni mana shu yoshlar hamda kattalar o'rtasida uzviy bog'liqlik mustahkam iplari yanada mustahkamlandi. Ushbu tadbirimizda g'olib jamoa barcha qatnashgan jamoalar hisoblanadi. Ruscha tabir bilan aytganda главное не победа, а участие. Qatnashganimizning o'zi bir ulkan g'alaba. Blogerlar, jurnalistlar va televiziya xodimlari hammasini diqqat markazi kamerasi barcha g'oliblarga qaratilgan. Shunday ekan g'oliblarimizni munosib olqishlaymiz.
Yeryüzdagi eng tantanavor va jo'shqin madhiya O'zbekiston Respublikasi madhiyasidir. Umid qilamizki, ana shunday yoshlar barchangiz jahon olimpiadalari va jahon shohsupalarida ana shu o'zbegimizning madhiyasini baralla kuylaysiz. Ana endi esa ijozatingiz bilan barcha ishtirokchilarimiz, barcha sportchilarimiz va murabbiylarni oshxonamizga taklif etamiz.